Ziyo Sinema taqdim etadi. Aleyküm assalom. O'tiringlar, o'tiringlar. Xo'sh, hurmatli o'quvchilar. Bugundan boshlab matematika va geometriya darsini sizlarga maktabimizga yangi kelgan o'qituvchimiz Zumratxon Hidoyatovni o'tadilar. Shu bilan birga ular sizlarni yangi sinf rahbarlaringiz bo'ladilar. Tushunarli-a? Tushunarli. Juda yaxshi. Qani bo'lmasam o'quvchilaringiz bilan tanishib darsingizni boshlayvering. Xo'p bo'ladi. Rahmat sizga. Arzimaydi. Omad sizga. Xo'p. Hayr salomat bo'ling. Rahmat. O'tiringlar. Qani o'quvchilar? Bo'lmasa, oldindan yaxshilab tanishib olaylik. Yana bir bor o'zimni tanishtirib o'taman. Men matematika hamda geometriya o'qituvchisi Zumrat Hidoyatovni hamda sizlarni sinf rahbaringiz bo'laman. Mana, meni tanib oldilaring. Endi men ham sizlarni yaxshilab tanib olishim uchun men kimga qarasam, o'sha o'quvchi o'rnidan turib, o'zini tanishtirib o'tiradi. Tushunarlimi? Tushunarli. Qani bo'lmasa, bir boshdan boshlaymiz. Marhamat. Abduboriy Botirov. Saidxon Virsolat. Asadbek Baboyarov. Jasmina Zaripova. Bolat Mirhaydar. Bolabek, chiq. Sen ustoz kutyaptilar. Nima sen? Ism familiyani esingdan chiqardingmi? Gapir. Yaxshiyev Bolabek. Yaxshiyev? Lekin intizoming yaxshiga o'xshamayapti, Yaxshiyev. O'tir. Sen doim bir o'zing o'tirasanmi? Ha, chunki uning oldida hech kim o'tirmaydi, ustoz. Shuning uchun ham bitta o'zi o'tiradi. Sabab? Xushbo'y hidlar uchun-da. Jim. Davom etamiz. Kamol va Sharifa. Mahkamov Hasan. Bahromov Abdukarim. Botirova Gulnira. Yaxshi. Mana o'quvchilar, tanishib oldik. Lekin bir gapni aytib qo'yay. Sinfda meni alohida erkatoyim bo'lmaydi. Chunki men sizlarni hammalaringizni birdek yaxshi ko'raman. Tushunarlimi? Tushunarli. Yaxshi, bo'lmasa darsimizni boshladik. Zumrat Hidoyatovna. Oldingi sinf rahbarlari nafaqaga ketishlaridan oldin sinfdagi har bir o'quvchi uchun tavsifnoma yozdirib olganman. O'ylaymanki, sizga ular bilan tanishishda yaqindan yordam beradi. Albatta. Rahmat sizga. Arzimaydi. Meni bir shiorim bor. Maktabimizdan hamma olim bo'lib chiqmasligi mumkin. Lekin hammasi odam bo'lib chiqib ketishi kerak. Juda yaxshi shior ekan. Rahmat sizga. Mayli, ijozatingiz bilan. Mayli, boring darsingizga. Xo'p, rahmat.
Vaaleyküm assalom. O'tiringlar. Oyijon, meni ham o'z bilan olib keting. Yaxshiyev. Yaxshiyev, uyg'on. Oyijon. Nega bizni tashlab ketdingiz? Jim. Sizni juda sog'inib ketdim, oyijon. Yaxshiyev, uyg'on. Oyijonim meni. Oyijon. Yaxshiyev, uyg'on. Bu nimasi? Meni kechiring, ustoz. Yo'q. Balki sen meni kechirarsan. Uyg'otib yuborganim uchun. Boshqa qaytarilmaydi. O'tir. Xo'p, yangi mavzuni yozamiz. Yaxshiyev juda aqlli, bebaho va dono o'quvchi. Husnixati chiroyli, sinfda yagona. Unga dars berish ham maroqli. Hamma darsdan eng yaxshi. Lekin oilasidagi kulfat, ya'ni ota-onasi avtohalokatga uchragandan keyin onasining o'limi unga qattiq ta'sir qildi. Bo'lamasmi axir? O'zini o'nglolmay qoldi. Yotib turishida tartib yo'qoldi. Ba'zida darsda ham uxlab qoladigan odat chiqardi. Mana onaning yo'qligi. U ham o'zini xuddi onasiz bu dunyoda yashashni qizig'i yo'q degandek tutyapti. Hamma narsaga befarq bo'lib qoldi. Oyijon, meni ham o'z bilan olib keting. Yaxshiyev, uyg'on. Bu nimasi? Meni kechiring, ustoz. Yo'q. Aslida sen meni kechir, Yaxshiyev. Oyijon, siz nega xafa bo'lib o'tiribsiz? O'g'lim, sen otasiz katta bo'lish qiyin derding-a? Ha, oyi. Aslida onasiz katta bo'lish undan-da qiyin bo'ladi. Shunday, oyi. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Yaxshilab yuving. Xo'p. Bola boshingga shuncha yuk tushdi, o'g'lim. Meni kechiringlar. O'shanda oyilaring yaxmalakni yo'lga chiqmaylik degan gapiga quloq solganimda
o'sha falokat yuz bermagan bo'lardi. Sizlar ham onasiz qolmagan bo'lardilaring. Endi ko'zlaringa qanday qarayman? Ertaga katta bo'lishib, oyimizga nima bo'lgan deb so'rashsa, nima deb javob beraman? Bolabek. Bolabek, kiyimlaring ham tayyor. Doim toza ozoda bo'lib yurgin, xo'pmi? Xo'p. Bu namaz? Sizni ustozlar kuni bilan tabriklaymiz. Birinchidan, o'quvchilarni ustozga sovg'a berishi mumkin emas. Sovg'alaringizni ololmayman. Ustoz, bu o'zimiz tergan gullar-ku. Bayram emas-ku, ustoz. Yo'q demang, oling ustoz. Pulingizni qaytarmang, ustoz. Oling ustoz. Mayli. Faqat gullar bo'lgani uchungina olaman. Xo'p bo'ladi, ustoz. Bayramlaringiz bilan, ustoz. Bayramlaringiz bilan, ustoz. Rahmat. Ustoz, bayramingiz bilan. Oho. Buni chiroyliligini qarang. Rahmat. Menga juda ham yoqdi. Qani, unisini ko'raylik-chi. Jim. Qani? Hidlari ham xushbo'y ekan. Bu ham menga yoqdi. Ustoz, sizdan onamni ish kelyapti.
Assalomu alaykum, ustoz. Mana, iqtidorli o'quvchilar akademik litseydagi o'qishlarimiz ham boshlanib ketdi. Maktabdagi hayot davrimda shunga iqror bo'ldim. Men tanigan o'qituvchilarning eng yaxshisi faqat o'zingizsiz. Bolabek. Ustoz, mana akademik litseyni ham a'lo baholarga bitirganim uchun meni chet elga o'qishga yuborishyapti. Lekin yana shuni aytib qo'yay. Bu yerda ham sizdan yaxshisi yo'q. Bolabek. Ustoz, mana chet elda universitetni bitirib shu yerda doktorlikni ham yoqlamoqdaman. Tez orada vatanga, yangi O'zbekiston universitetiga o'qituvchi bo'lib qaytaman. Siz kabi o'qituvchi bo'lishni tanladim. Bu yerda ham zo'r ustozlarni ko'rdim. Lekin eng yaxshisi yana o'zingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum Zumrad Hidoyatovna. Va alaykum assalom. O'tiravering. Zumrad Hidoyatovna, sizga taklifnoma bor. Kimdan ekan? O'quvchingiz ekan. Ancha kutdi, kelavermaganingizdan keyin to'y tashvishlari bilan ovora ekan, uzrini aytib berib ketdi. A, seminar dedim-ku. Aytdim, shunda ham ancha kutdi. Mayli, ishingizni qilavering. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz. Men baxtimni topdim. Tez orada to'yimiz ham bo'ladi. Lekin hayotimning eng baxtli kunida ota-onamning o'rni bo'sh qoladi. Ustoz, shu o'rinni siz kelib to'ldirishingizni juda-juda istayman. Albatta keling, kutaman. O'quvchingiz Bolabek. Ustoz, bayramingiz bilan. Oho. Buni chiroyliligini qarang. Rahmat. Menga juda ham yoqdi. Qani, bunisini ko'raylik-chi. Jim. Hidlari ham xushbo'y ekan. Bu ham menga yoqdi. Ustoz, sizdan onamni ishi kelyapti. Alo. Alo, Oyca men keldim. Bo'ldi, chiqyapman, o'g'lim.
Oyjon, o'zi qanaqa tadbirga ketyapmiz? Bir bolamni nikoh marosimiga. Iya. Mendan boshqa bolangiz borligini bilmas ekanman. Axir, muallimni o'quvchilari ham bolasi bo'ladi-da, o'g'lim. Ha. Uzr oyi. Bu yog'ini o'ylamabman. Oldingi maktabda ishlaganimda bir o'quvchim bo'lardi, esingdami? Biznikiga bir necha marta kelgan edi. Ha, esladim. Ismi Bolabekmidi? Ha, Bolabek. Mana hayotda o'z o'rnini topib, tengini ham topib uylanyapti. Yana shamalar boshlandimi oyi? Ha, boshlayman-da. Sen oyimga kelin kerak, nevara kerak demaganingdan keyin. Ha, endi ko'nglimdagi topilmasa nima qilay oyijon? A, topdi. Top. Xo'p. Topaman oyi, topaman. Ancha kutib qoldik. Boshlayveraylik. Yana ozgina kutaylik. Shuncha kutdik axir. Keladigan odam shu paytgacha kelgan bo'lardi. Kimni kutyapmiz o'zi? Onamni. Mayli. Onangizda bo'lsa kutamiz. Aka, men chiqib qarab kelay. Mayli, yaxshi bo'lardi. Hozir kelib qoladilar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Men Munisaman, Bolabek ekan singlisi. Ha, shunaqami? Voy, bir katta qiz bo'lib qopsan-ku. Rahmat. Bu mening o'g'lim Oybek. Salom. Salom. Endi kiraylik. Akam sizni kutyaptilar. Kelinglar. Qani, yuringlar bo'lmasa. Marhamat. Ana kelishdi. Assalomu alaykum. Kechirasizlar. Assalomu alaykum. Endi boshlasak bo'ladimi? Albatta. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi FHDO bo'limi tomonidan sizlarning nikohingizni qayd etish menga topshirilgan ekan, o'z sharafli burchimni bajarishga ijozat bergaysiz. Aziz yoshlar, bugungi kun hayotingizdagi eng unutilmas, quvonchli kundir. Sizlar muqaddas va ittifoq oila qurmoqdasiz. Nikoh qurish istagingiz poklik va samimiylik, erkin va hamjihatlikka asoslangan ekan, o'z roziligingizni bildirib, nikoh dalolatnomasi chekishingizni so'raymiz. Qani, marhamat. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga muvofiq, sizlarni bugundan boshlab bir oila, Yaxshiboyevlar oilasi deb e'lon qilaman. Oilaviy muhabbat va sevgi ramzi bo'lgan nikoh uzuklaringizni taqishingiz mumkin. Aziz yoshlar, sizlarni qonuniy nikohingiz bilan tabriklayman. Nikoh haqidagi guvohnomani oila boshlig'i sifatida sizga topshiraman.
kelin kuyovlarimizni bemalol tabriklashingiz mumkin. Tabriklayman do'stim. Rahmat do'stim. Baxtli bo'lgin. Rahmat. Qo'sha qari. Tabriklayman. Aytganing kelsin. Baxtli bo'linglar do'stim. Qo'sha qari. Rahmat do'stim. Aytganing kelsin. Do'stim. Biz tabriklasak bo'ladimi? Bolabek. Qo'sha qari. Oybek. Tabriklayman. Baxtli bo'ling. Bir-birlaringizga rahmat do'stim. Juda xursand bo'ldim. Boringa shukr. Albatta biz xizmatdamiz. Rahmat. Kinaya, tabriklayman. Rahmat. Ustoz, rahmat sizga. Juda havasim keldi. Tabriklayman. Ilohim baxtli bo'linglar. Kelganingizdan boshim osmonga yetdi. Hammasi uchun rahmat sizga ustoz. Ishonchingiz menga kuch berdi. Hayotda kimgadir kerakligimni anglab yetdim. Ezgulik, mehr yo'lida doim sizni o'rnak bildim. Rahmat ustoz. Yo'q. Aslida unday emas. Men saboq berishni seni uchratgandan keyin o'rgandim, bolam. Ustoz. Sizdan onamni iskelyapti. Muallim ustozim noni halolim kamtar tabassuming o'zi bir bayon sening mehring porlab turmaganida mayoqsiz kemaday qolardi hayot muallim ustozim noni halolim kamtar tabassuming o'zi bir bayon sening mehring porlab turmaganida mayoqsiz kemaday qolardi hayot minnatli dunyoda beminnat jonsan tafakkur toqiga eltar narvonsan minnatli dunyoda beminnat jonsan tafakkur toqiga eltar narvonsan Partasidan quyoshgacha tog' xaritasin chizgan o'zingsan beshak bir harf o'rgatmoqning zahmatin ko'rsa senga farishtalar roz aytsa kerak anglasa savodxon bo'lgaydir dunyo Navoiyning ulug' sadolaridan jaholat lashkari chekingay butkul oddiy muallimning saboqlaridan Temurni jahonga bergan jahonsan tafakkur tog'iga eltar narvonsan Temurni jahonga bergan jahonsan tafakkur tog'iga eltar narvonsan Senga ta'zim qo'limdan tutib ona deb yozishni o'rgatding menga dunyoga dars bergan Beruniy Sino Hazrat Buxoriylar shogirddir senga muallim ustozim noni halolim kamtar tabassuming o'zi bir bayon sening mehring porlab turmaganida Mayoqsiz kemaday qolardi hayot minnatli dunyoda beminnat jonsan tafakkur to'g'ri